Assalomu alaykum, ona bola klinikamiz obunachilari. Bugungi klinikamizda ozgina sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu bizani chaqaloqlar bo'limimiz. Bu bolalarimizni chaqaloqlar bo'limi hisoblanadi va barcha zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Bizada УЗИ, rentgen apparatlarimiz hammasi mavjud. И laborator tekshiruv hammasi bizada bor. Bu kattalar reanimatsiyasi hisoblanadi. Har bir bemorimiz uchun alohida hamshira ajratilgan. Uch homilador xotinimiz кесарево orqali tug'di. Reanimatsiyamizda barcha turdagi apparatlarimiz mavjud. Bularga barcha xizmatlarimiz zamon talabiga javob beramiz. Biza qo'ldan kelgancha sizlarga ozgina bo'lsa ham ma'lumot berishga harakat qildik. Agar murojaat qilamiz, muammolarimiz bor, tug'ajakmiz desangizlar, bemalol ona bola klinikamizda kutib qolamiz sizlarni.